Hörmətli vətəndaşlar və əzizlər, bu gün sizlərə bir kvadratlı 150 kvadrat metr olan xonadonni ko'rib, tanishtirib o'tamiz. Sizlar birgalikda bu yerda yana garaj ham bor ekan, шпаклёвка dan chiqib turibdi. Yashamaga tayyor. Sokol qismlari yana 5 qator pishgan garajda urilgan, pindamentlar ham baland ступенька lar qilingan oldinda. Hurmatli vatandoshlar, hammasi tayyor. Gaz suvdan muammosi yo'q. Tunkambotlar qilingan, tarnavlar o'rnatilgan, kanalizatsiyalar ham chiqqan. Hurmatli vatandoshlar, shu xonadonlarimiz bo'ladi. Azizlar, kelib ko'rib, ustida savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Dokumentdan muammosi yo'q. Полный tenda havo aylanishi ham дымоход joylari bor. Bizlar birinchi garajidan boshlab beramiz. Bu yerda garaji bo'ladi. Garajdan bir mashina orqani sig'adi. Ayaklar стяжка, pindamentlar ham baland, suvoqdan chiqqan, plastik qilingan потолок. Bu yerda registrlar, profil registrlarida bu yerda ступенька qilingan. Eshiklar ham ajoyib, eng mustahkam demir ishlar. Degandan bir 3,5 10 metrlik dalan qismi bo'ladi azizlar. Ayaklar taxta pol, bu yerda profil registrlar, TV zonasi, polni шпаклёвка dan chiqib turibdi. Joyimiz baland solingan. Потолок lar gipsokarton qilingan. Раковина, bu yerda лестница, zal, спальный, oshxona, санузел, yoqqa tarafda bir ozroq места si bor. Azizlar, bu yerda podval ham bor. Banka metr uchta qo'ymoq podval ham. Azizlar, odamni yarim belnasi keladi. Bu yerda elektrik avtomatlari. Zalimiz 6 metrlik zal ekan bizda. Ayaklar taxta pol, потолок gipsokarton. Plastik mana qo'rg'onlar aynalarni azizlar. Tarafimizda спальный, детский спальный qilsangiz bo'ladi. 321 azizlar, 370, 380 lar chiqib boradi. Kim tarafimizda esa oshxona qismi bo'ladi. Oshxonasi ham keng, podvali bor, мойка точка, gaz точка gap turibdi azizlar. Вещи uchun ham розетка lar qo'yilgan. Расширенный baklar, bu tarafda esa uchinchi xonasi bo'ladi azizlar. 4 metr bor, 320 oyoqchalar taxta pol, profil registrlar, oynasi orqa tarafga qaragan. Hurmatli vatandoshlar, joyimiz ajoyib qurilgan ekan, hurmatli vatandoshlar. Ana endi санузел qismiga kuzatib o'tamiz. Санузел imiz kafeldan chiqib turibdi. Hali stollar, bu yerda unitaz, vanna, раковина qo'yilgan. Yonda esa стяжка bo'lgan. Bizda orqa tarafi yomg'ir yog'ganda suv ketadigan yerlar ham bor ekan, tanallar o'rnatilgan, навес qilingan. Narxi 530 million so'm, hurmatli vatandoshlar. Ориентир bizda Urganchda chakka arxiv ko'cha orqa tarafida shunday xonadonlarimiz qurilgan yangi xonadonlarda bir qavatli 150 kvadrat metrda qiziqqanlar telefon qilasizlar, ham kanallarımizga obuna bo'lib, videolarga like bosib qo'yish esdan chiqmasin, hurmatli vatandoshlar. Места si yaxshi azizlar, o'tirimli xo'jaliklarning yonida, ko'chalari asfalt, zo'r места da 530 million so'm bir qavatli 150 kvadrat metr azizlar. 3 xonali дом ni narxida yarim plan bir qavatli hovli e'tiboringizga havola qilib o'tdik. Qiziqqanlar telefon qilishlari mumkin. Прямой egalari bilan gaplashamiz. O'zlari bilan savdolashib, kelishib olishlari mumkin azizlar. Hamma sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz.